tushda go'r ko'rishning ta'birlari. Hazrati Doniyolning ta'kidlashlaricha, tushdagi go'r zindon, ya'ni qamoqni bildiradi. Tushida o'zi uchun go'r kavlaganini ko'rsa, ahvoli tang bo'lishini bildiradi. Ba'zi bir ta'birchilarning ta'kidlashlaricha, o'sha go'r kavlagan joyda o'zi uchun uy qurishini bildiradi. Tushida uni go'rga qo'yganlarini ko'rsa, ahvoli og'ir bo'lishga ishoradir. Tushida uni go'rga qo'yganlarini va boshdan tuproq tortganlarini ko'rsa, dinida nuqson bo'lishi va dunyodan tavbasiz o'tishiga ishoradir. Ibn Sirin aytadiki, tushida o'zi go'rga kirganini ko'rsa, qamoqqa solishlariga ishoradir. Tushida go'rga kirib, u yerda o'lganini ko'rsa, qamoqda o'lishiga ishoradir. Tushida uning tomi ustida go'r kavlaganini ko'rsa, uzoq yashashiga ishoradir. Agar go'r ustida turganini ko'rsa, gunoh ustida doimiy bo'lishga ishoradir. Kirmoniy aytadiki, tushida o'zini go'rda o'lik holda ko'rsa va munkar nakir uni savolga tutsa, o'sha diyor podshohi uni qidirishiga ishoradir. Agar munkar nakirga xato javob berayotganini ko'rsa, podshoh azobidan ojiz qolishiga ishoradir. Uni tushida go'rdan chiqarib, dorga osganlarini, yana qaytib go'rga qo'yganlarini ko'rsa, podshoh uni e'zozlashini va sarpo kiyim kiydirishiga, so'ng qamoqqa solishiga ishoradir. Tush ta'bir bashorat emas. Barcha narsani bilguvchi yagona zot Allohdir. Ko'rgan tushlaringiz ta'birini bilmoqchimisiz? Unda kanalimizga obuna bo'ling va kunlik video lavhalarimizni o'tkazib yubormang.